Jo'rani mast qilma turibsan, sochlaring oqarib ketdi-ku. Jo'ra, sochim oqarib ketdi. Bitta qizni yaxshi ko'rib qoldim. Ko'ngliga qo'l solib ko'rsam, "Gelik olib berasan", deyapti. "Bir kunga 1000 dollarga ishlasang teyaman", deydi. "Qo'ling qaro bo'lib yotibdi, ustomisan?" deydi. Usto odam emasmi, jo'ra? E, jo'ra, sen bularni o'ylab yotma, bular topiladi. Hadeb siqilarman, nima qilasan siqilib? Ertaga o'lib ketaman, mazza qilib yashasang bo'lmaydimi? Nima qilasan o'ylab bularni? E, jo'ra, endi ko'ngil uni tusayapti-da. E, usta aka, man siz tushundim aka, darsiz aka. Mana shu qizlar temasida bir yangi ashula qilganman, bitta eshitib ko'rasizlarmi? Mayli. E, ayting aka, ayting. Yigitlar ko'ngli somon, yuragi sanchar yomon, nozlari osmon osmon, qizlarning davri keldi. Eh, jo'ra, eh, jo'ra, davru davron sur jo'ra, ertayu indin to'yingda bo'lay men kuyov jo'ra. Eh, jo'ra, jo'ra, eh, jo'ra, davru davron sur jo'ra, ertayu indin to'yingda bo'lay men kuyov jo'ra. Ey, yashang aka. Yigitlarni dardini olib chiqibsiz-da, aka. Aka. Hozir zamon shundoq bo'lib qoldi-da, haqiqatdan. Lekin qo'shiqchi bu o'zingizniki aka? Aka, o'zim yangi ashulam, aka. Nava premyeracha qilib Ya. nasib bo'lsa. Shunday. Nasib bo'lsa, mana shu qo'shiqcha trendga chiqib ketadi, aka. Xudo xohlasa, aka.